Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bu ishimiz Andijon jahon bozoridan. Ya'ni 220 balandligi yerdan patologiyacha 225. Bu yerga духовка, gaz, съёмный edi. Ishimiz заводской holatda. Narxi раковина grantlari bilan 3 million bo'ladi. Bu ishimiz ham shu 220. Navbatdagi ish mana 3 metr joyga tushaveradi. Shkaflari ham bor buni. Rakovina granti shundan bo'ladi. Bu ishimiz rakovina grantlari bilan 4 million so'm bo'ladi. 3 metr joyga o'rnaveradi. Bunga shu duxovka, gaz, bu yerga bitishga o'rnaydi. Bu yerga mikrovolnovka qo'ysa bo'laveradi. Ichkarilari mana keng holatda ishlangan, gaz balon, supa taxta, sig'adi, eshiklari vakuum. Bu 370 akrilli ishimiz. Rakovina grantlari bilan buni ham 4 million so'mga chiqarib bera olamiz. Bunisi 240 razmeri. Akril material. Rakovina grantlar bilan bunimiz 3 million 300 ming so'm bo'ladi. Bu ishimiz ham bir oddiyroq. 2 metrli 1 million 700 ming so'm qilib beramiz buni. Oddiy ishlangan. Bitta ro'zg'orni ish tovog'ini ishtiroladi bu ham.